Ya, assalomu alaykum, o'g'alarim, hormanglar, charchamayapsizlarmi, tinch omonmisizlar? Так, do'stlar, 9 million 400 ming so'm depozit Linebet kontorada 2x ga harakat qilib ko'ramiz. Sizlardan поддержка. YouTube kanalimizga обязательно obuna bo'lamiz, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmaymiz. Chiroyli strategiya, chiroyli kontent faqat Bota 31 da. Xo'p, do'stlar, videoga bitta like bosing, bosing, tusmalaklanmang. He, молодец, от души, gap yo'q, o'g'lar. Xo'p, o'yinni boshlaymiz. Lo'vim sharvaramagan holda ko'p gapirmaymiz. Xo'p, Adisi. Onasizga scratch o'ynamoqchi edim, Adisi o'ynamoqchiman hozir. Top 250 ming so'mdan. Ketdi. Xo'p, Yashiljon. Yana bitta. Xo'p, olmozlar nima u? Ko'tiqchyaptim deyman. Faqat 3 ta 3 ta tashlayapti долбоёб i. Так. Ber olmoz ikkita, daq et. Bermaysan-da, bermaysan. Xo'sh, yana bitta. Xo'p, 2x'imiz bor уже. 2x bor. Бля, ma ko'k bilan almashib kelganingda пиздец bo'lar edi. Xo'sh, sariq bormikan? Bor. 2x. Yashil bitta, bitta yashil. Va jalab bitta yashil kelganda bo'ldi deydi. 5x ni ham cho'qqilab olgan bo'lar edik. Xo'p, возврат bor darrov сразу. Возврат imiz bor. Hozir bular 500 ga ko'tarsak, yo bir ikki qo'l chopishi mumkin, yo berib yuborishi ham mumkin. Hozir ko'ramiz. Так. Возврат bor уже, возврат bor. Yomon emas. Ko'k. Sariq kelam. Yo, kelmadi, возврат bo'ldi hozircha. Vay tvar, mana ahvolni qaranglarda. Bitta bilan aytga olmos berib yuborgandami? Hozir qarang, buni olsak agar, bu bu yoqqa tushgani bilan barib qo'shadi ekan. Бля, yo'qda endi. Ha, сука. E, 3 ta 3 ta beravermagin. E, yashilam chichib yubording, e, тварь. Yana 3 ta beryapti-da. Yana bitta. E, oltitanga qo'tag'im, haram. Enang damiga ска гандон ni qarang. Opang damiga ска seni. 1 million. Hey! Мальчик, блядь, мальчик! Qotma, блядь! Возврат ham bo'lolmadi-da, возврат ham bo'lolmadi-da. Bo'ldi, возврат bo'ldi. Berolmas. Olmos bermaysanmi? Sariq bor. Bila 2xliklar hammasi ikkitadan, hammasi ikkitadan Daltuni. E, sikib ham yubording sen. Sariq bervor. Onangni eshak sikir. Bor нахуй. 6 7 bor. Ma тварь. Oxiri keldi-yu, oxiri keldi 10x. O'zi shunaqa kulaman o'g'illar, e'tibor bermaysizlar do'stlar. Xo'sh. Scratchga o'zingdan qo'ymasin. Oxiri рисковать o'xshadi. 50 ming so'mdan ketdik qani. Qani scratch, bitta ayaklataylik, bitta ayaklataylik. 200. Qani? Ber endi nimadir, sandiq bor. Qaytib olamiz 50 ga 4 ta bosib 400 ishlaymiz. 400. Qani? Langar. Ber bir kattaroq x dan ber, onangni eshak sikir, yaxshi. So'kinmasang tushmasa, yaxshi sandiq. Bor ekansan-u. Voy voy voy, бутылка, бутылка. Langar o'yna хотя бы, yaxshi. Qaytamiz. 50 ming so'mga Haydarmatga. Ozgincha, ha. Voy sandiq, voy sandiq, блядь. Xo'p. 400. Давай, tusmalaklanmagin gurmeti. Sandiq o'yna endi. 10x ham o'tib ketib qoldi. Yaxshi. Sandiq. Bitta, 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 bitta tanga o'ynamadi. Chiqaylik bundan vampir. Поворот не туда. Agar bitta o'xshasa bu ham zo'r o'ynaydi-da bor. 80 ming so'mdan ketdik. Так, o'g'il, azartga berilmang. U azart quvaman deb turib, бля, пиздец bo'lib ketmasin. Hamma yoq. 500 dollar bonus, kazinoga 150 ta free spin qanday olamiz degan og'alarimiz uchun maxsus. To'xtang, mana shu yerga bitta o'sha reklamani tiqib yuboramiz, o'g'illar. O'g'illar, mana shu videoda ko'rganingizdek to'liq ro'yxatdan o'tasiz. Adin Expertmi, Line Betmi, Mel Betmi, 38 Starsmi, DB Betmi, 500 dollar birinchi depozitingizga maksimalniy games uchun 150 ta free spin kazino uchun qo'lga kiritasizlar, o'g'illar. Ajoyib g'alabalar sari olg'a. Faqat azartni jilovlashni bilishimiz kerak. Qachon to'xtatish, qachon догон ga chiqish, hammasiga ehtiyotkorlik bilan harakat qilish kerak, o'g'illar. Bo'lmasa bittada shunaqa itaradi. Nima qilishni bilmay keyin yuraveramiz. Bevafo dunyo, aldandim deb. Xo'sh, давай o'yna endi, блядь. 200. Qani endi ikkitalik X ni. Voy, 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 ajoyib. 3x zo'r нахуй. Bo'lar ekan u, блядь. Bo'lar ekan u. Chiqamiz bundan ham. Bo'ldi. Bundan ham yeb oldikmi? Olib oldik. Xo'p, kecha mana shu qanchiqchani bir o'ynaylik-da. Mana shu, блядь, sun, блядь, quyoshlar. Oftob chiqdi olamga, yugurib bordim xolamga. Xola, xola, kulcha ber, xolam dedi, o'tin ter. Xo'p. Bermi 3 ta? Voy, бля, berib yubormadi-da. Ikkita, ikkita ber onasini sizga. Ndiskayga yagi tusmalaki, блядь. Murda show. Xo'sh. O'yna endi. Бля, bitta o'ynavor. Bang'illavor bitta. Voy, onalarini emsin. Bervor. I. Harram o'tib ketyapti bu. Voy, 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 voy. Bera qol endi. Ber tangadan bervor. Ye, bu qanchiq onangni eshak tepkir. Bu baltummi bu? Harram bilan. Summan ko'taramiz, o, блядь. U batareyam tashlayapti. Xo'sh. Давай, блядь, bitta o'yna. Qo. 15 milliongacha narxi bo'ldi, bu yerga o'ynayman. Yetadi 6 million, 7 million daromad. Блять. Так. 100 ming qilaylik-da mana shuni hozir. 100 ming. Бля. O'g'lar, bo'ldi, o'yin to'xtataman. Hozir, бля, yana izlab boramiz. Yetadi mana 5 millionmi, 6 million daromad yetadi, o'g'lar. Chuqalaganim bilan foyda yo'q. O'g'lar, YouTube kanalga obuna bo'lib qo'yamiz, o'g'lar. Har kuni har xil kontent, strategiyalar, Telegram kanalga o'tib, Telegramga obuna bo'lib qo'ying. Обязательно konkurs berilgan bugungi kunga, konkursda aktiv ishtirok eting. Ha, asosiysi, yil oxiriga bot 31 da juda katta konkurs berilgan. iPhone telefonlar, короче, pul yutuqlari. Buni Telegram kanalda ссылка orqali o'tib, ko'rib va qatnashib ishtirok etishlaring mumkin, o'g'lar. Charchamanglar, hammaga omad.